Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin, sizni ham davringiz keldi. Vaqtida ushbu marmara penal komodimizni ko'rib, qiziqib, narxida ozgina o'ylangan bo'lsangiz, ana endi hozir bosib yuboradigan joyi. Chunki hozir men sizga marmara penal komodni aksiya narxida qo'yib beraman. Xo'p, hozir narxi nechi pul bo'lgan ekan? Bitta ko'rib olamiz. 11 million 500 ekan. Buni bundoq olamizda, bundoq hujumimizda. Hozir ushbu penal komodni narxi 7 million 900 ming so'm. Ranglari shampan мрамор ranglari berilgan. Eng kerakli joyi 100% MDF. Bu premium sifat degani. Hurmatli qadrdonlar, bosib yuboradigan joyi. Ishoninglar, mazza qilib foydalanasizlar.